Hurmatli talabalar, bugünkü mavzuyumuz aralaş taşlarını tashkil etish, transport jarayonlarını takomillashtirish usullari mavzusu da bo'ladi. Bu birinchi oldin mavzuga o'tishdan avval men sizlarga aralash tashishlardagi shartnoma to'g'risida to'xtalib o'tamiz. Boshqa sohalarda bo'lgani kabi bizni temir yo'llarimizda o'zinglar yaxshi bilasizlar. Mana shartnoma bo'lib qaysi bizdagi me'yoriy hujjat hozir amalda qo'llaniladi. Bu hujjat temir yo'lchilar tili bilan SMGS deydi. Bu соглашение международное грузовое сообщение. Bu shartnomani yük jo'natuvchilar bilan temir yo'l o'rtasida tuzilishi, u qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi davlatda tuzilishidan qat'iy nazar, yo'llarda o'tadigan davlatlarda ham bir xil javobgarlikni o'z bo'yniga oladi. Shu nuqtai nazardan hozir biz ko'rib chiqamiz bugun aralash tashlardagi shartnomalarni. Bu birinchi navbatda yüklerini aralaş taşış değil mi geldiler? Yüklerini aralaş taşış. Bu transport türleri. Kimir yol buluşu mümkün, hava buluşu mümkün, hava yolları. Avtomobil yol transportu buluşu mümkün. Bunların rivojlanışı ve taşışlarını akılığına teşkil etmiş manfaatları memleketler ortasındaki taşışlarını transportunun bir kanca türü iştirakı da becerilişini takoza etmedi. Bunday xalqaro tashishlar ichki huquqda bo'lgani kabi aralash qatnovi deb ataladi. Bu aralash tashishlar ham deb ataladi. Tashish va transport vositalariga ega bo'lmagan aralash tashish operatori yo'l, temir yo'l va dengiz tashuvchilari ishtirokida eshikdan eshikkacha yuklarni taşışını tashkil qiladi. Yük taşış bo'yicha shartnoma loyihasini tuzadi va tovarlar uchun javobgarlikni o'z zimmasiga oladi. Aralash tashish shartnomasi, aralash tashish operatori tashish to'lovlarini to'lash uchun yozma shaklda tuzilgan xalqaro aralash tashishni amalga oshirish yoki ta'minlash majburiyatini olgan shartnomani ushbu shartnoma aralash tashish operatorlari tomonidan tovar qabul qilinganligini tasdiqlovchi aralash tashish hujjati deb nomlangan hujjatni hamda ushbu shartnoma shartlariga muvofiq tovarni yetkazib berish majburiyatini tasdiqlaydi. Yana shu temir yo'l sohamizga qaytadigan bo'lsak, bizda qaysi paytdan boshlab shartnoma kuchga kirgan hisoblanadi. Yuk qabul qilindi temir yo'lda deb hisoblanadi. Bu значит o'sha paytda qaysi stansiyadan yuk ortilayotgan bo'lsa, kalendar shtampeli qo'yildi. O'sha vaqtdan boshlab yuk temir yo'li qabul qildi deb endi bu temir yo'li bu yükünü yetkizip veriş majburiyatını bo'yniga oldi deb bilintiriladi. Shartnoma taraflari jo'natuvchi va qabul qiluvchi bo'lib ikki tomon, yük jo'natuvchi va yük qabul qiluvchi. Shartnoma obyekti tashiluvchi yük hisoblanadi. Yük jo'natuvchi tomonidan taqdim etilgan bo'lib har qanday konteyner taglik, tashish yoki qadoqlashga mo'ljallangan moslama bo'lishi mumkin. Jo'natuvchi aralash tashish operatori bilan aralash tashish shartnomasi tuzgan yoki uning nomidan ish yurituvchi har qanday shaxsni anglatadi. Yukning qabul qiluvchi esa yukni olishga vakolati bor shaxs hisoblanadi. Tovarlar xalqaro aralash tashish to'g'risidagi 1980 yilgi xalqaro aralash tashish to'g'risidagi konvensiya qoidalari
İki devlet joylaşken bir joydan başka joyga aralaştaşning barcha shartnomalar uchun amal qiladi. Agar aralash tashish shartnomasida ko'rsatilgan mol-mulk aralash tashish operatori tomonidan uning zimmasida qabul qilinadigan joy shartnoma taraflaridan birida. Ikkinchisi, aralash tashish operatori tomonidan mol yetkizib berish aralash tashish shartnoma joyda belgilangan davlatlardan birida bo'ladi. Shu bilan birga, aralash tashish operatori mamlakatning amaldagi qonuniga, shuningdek, 1980 yilgi xalqaro aralash tashish to'g'risidagi konvensiya qoidalariga rioya qilishi shart. Keyingisi, yuklarni yetkazishdagi kechikishga yoki zarar yetkazilganligiga javobgarlik. Hurmatli talabalar, shu mavzuni ko'rib, o'qib, ichiga kirishingizdan temiryo'l sohamizdagi shartnomalar, bizning nizomlarimiz, temiryo'l to'g'risidagi nizomimiz, nizomdagi punktlari, bo'limlari hammasi ko'z oldingizga keladi. Chunki bu narsalar hammasi bizni temiryo'l sohamizda amalga oshiriladi. Masalan, shartnomada yuk yetkazib berish muddati ko'rsatiladi. Bizda esa biz ham yukni yetkazib berish muddatini aniqlaymiz. Har xil ko'rsatkichlarni inobatga olgan holda aniqlaymiz. Endi shuni shartnomalarda ko'rib chiqamiz. Ya'ni sotuvchi tovarni mol mulk sifatida yoki xaridor ixtiyoriga yoki uning topshirig'iga binoan uning nomidan harakat qiluvchi shaxsga, bu odatda bu kim bo'lishi mumkin? Ekspeditor bo'lishi mumkin yoki ekspeditor sifatida harakatlanuvchi shaxs bo'lishi mumkin. O'shanga topshirilishi lozim bo'lgan vaqt. Yuk yetkazib berish muddati yetkazib berish usuliga bog'liq va sotuvchidan mulk huquqini yoki tovarni boshqarish huquqini topshirishni tasdiqlovchi hujjatning sanasi bilan aniq. Keyingisi, yukni yetkazib berish muddati. Aralash tashish operatorining yuk uchun javobgarligi yukni o'z zimmasiga olgan paytdan boshlab yuk yetkazib berilgan paytga qadar bo'lgan muddatni qamrab oladi. Aralash tashish operatori o'zining xodimlari yoki agentlari uchun shartnomani bajarish vazifalari doirasida javobgar bo'ladi. Agar mahsulot shartnomada aniq belgilangan muddatga yetkazib berilmagan bo'lsa, yetkazib berish kechikkan deb hisoblanadi. Agar yuk yetkazib berish muddati tugaganidan keyin 90 kun ichida yuk topshirilmagan bo'lsa, da'vo qilishga vakolatli shaxs uni yo'qolgan deb hisoblash mumkin. Yukni kechikishi yoki shu sababli shikastlanishi, yo'qolishi bo'yicha da'vo arizasi beriladi. Yuk but saqlanmagan joy ma'lum bo'lgan taqdirda turli javobgarlik qoidasi qo'llaniladi. Ammo bunda tegishli xalqaro bitim yoki milliy huquq asosida javobgarlikning ancha yuqori chegarasi nazarda tutilgan bo'lishi shart. Eltib qo'yish kechiktirilgan taqdirda eltib qo'yishi kechiktirilgan yukka to'g'ri keluvchi 2,5 birlikka teng tashish haqqidan oshmagan summa undiriladi. Aralash tashishlarda transportlar o'rtasidagi raqobat. Endi raqobatni ko'rib chiqamiz. Marketing strategiyasining talab taklif tizimidagi transport komponenti transport xizmatlarida mijozlarning o'zgaruvchan
ihtiyaçlarını yaxshiroq qondirish va transport resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish uchun xil transport turlari o'rtasidagi o'zaro aloqa va raqobatning turli shakl va usullardan foydalanishni o'z ichiga oladi. Har bir transport turining o'ziga xos xususiyatlari, ularning texnik va texnologik xususiyatlari, transport bozoridan ulardan foydalanish sohalarini oldindan belgilab beradi. Bu esa raqobat imkoniyatini biroz cheklaydi va transport rejimlarining o'zaro aloqasini ta'minlaydi. Shunday qilib, suv, havo, quvur transport deyarli bir-biriga juda raqobat emas. Temir yo'l va avtomobil transporti o'rtasidagi raqobat ham faoliyat ko'rsata olish doirasida ommaviy tashishlarni amalga oshirish qobiliyati va ularning har birining iqtisodiyoti bilan chegaralanadi. Avtomobil transportining yuklar tashishning boshlanish va oxirgi nuqtalarida temiryo'l transporti bilan o'zaro aloqasi uzoq masofali yo'llarni boshlang'ich va oxirgi punktlarida iste'molchilar uchun yanada samarali va foydali hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasida avtomobil yo'l tarmog'ining rivojlanmaganligi va texnik xizmat ko'rsatish darajasini hisobga olganda, bu transport turlari o'rtasidagi raqobat odatda nisbatan qisqa masofalar. Bu qisqa masofalar 200 kilometrdan 500 kilometrgacha bo'lishi mumkin. Yo'lovchilar tashishda temiryo'l va havo transporti sezilarli raqobatli bo'lib, yo'nalishlar oxirida avtobus xizmatlari bilan o'zaro hamkorlik. Shunday qilib, bozor iqtisodiyotida eshikdan eshikkacha va aynan vaqtida tamoyillariga erishish uchun muvofiqlashtirilgan o'zaro hamkorlik va turli xil transport usullarini muvofiqlashtiriladi. Mijozlar talablari obyektiv ravishda birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun transport bozorida raqobat omillari ko'pincha transport va mijozlarning o'zaro manfaati uchun muvofiqlashtiruvchi integratsiya omillaridan past bo'ladi. Transport usullari o'rtasidagi o'zaro hamkorlikning texnik jihatlari quyidagi muvofiqlashtirish shakllarini o'z ichiga oladi. Birinchisi, aralash tashishlarda yuk va yo'lovchilari harakatlanadigan liniyalarda va transport turlari tutash tizimlari va qurilmalarini tashish va o'tkazish imkoniyatlarini muvofiqlashtirish. O'zaro talablarni hisobga olish va transport vositalari va konteynerlardan samarali foydalanish va yo'lovchilar tashishga qulayliklar yaratish. O'zaro hamkorlikning texnologik maydoni turli xil transport vositalarining kompleks ishlash tizimini tashkil etishini ta'minlaydi. Transport turlari, yuk jo'natuvchi va qabul qiluvchilar, tashuvchilar va konsignatlarning ishtirok etish usullari uchun kelishilgan aloqa jadvallarini ishlab chiqish. Yo'lovchilar manfaatlari uchun o'zaro bog'liq bo'lgan turli xil transport turlari uchun qulay kelish va ketish jadvallarini yaratish. Yirik transport uzellarida va intermodal transport liniyalarida murakkab texnologik jarayonlarni tashkil etish. Masalan, harakatlanuvchi avtomagistral tipida tirkama avtomobillar temiryo'l platformalarida tashilganda, so'ngra o'z manziliga o'tgan. Yana temiryo'l sohamizga qaytamiz. Raqobat temir yo'li bilan boshqa transport
larda raqobat o'rtasida qanday bu raqobatni yo'qotish mumkin? Qanday bu raqobatga kelib qolmasligi mumkin? Shu nuqtai nazardan har bir temiryo'l boshqarmalarida marketing xizmatlari tashkil etilgan. Marketing xizmatlari ularning vazifalari nimalardan iborat? Masalan, Qozog'istondan Afg'onistonga bir vagon un yetib borishi necha so'mga to'g'ri keladi? Bu temiryo'l transporti bilan. O'sha joy o'rganib chiqiladi. O'rganib chiqilganda avtomobil bilan necha so'mga yetib kelyapti? Masalan, bir kilosi bir so'mga. Shuning uchun bizni temiryo'l transportimizda shunaqa narsalar tashkil qilinganki, bu O'sijida qonunlarda ham ko'rsatilgan, temir yo'llari o'zlari narxlarini ko'tarishi va pasaytirishi huquqiga ega. Bu degani nima degani? Man agar boshqa sohalar bilan raqobat qilmay, ulardan ustun turishim uchun man stavkalarimni, yo'l kiralarimni pasaytirishim kerak. O'sha bir so'mga yetib boradiganda man 90 tiyinga tushirishim kerak. Bu masalan qilib aytyapman. Bular bo'yicha bizni oxirgi paytda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 6 martdagi 4230 sonli qarorida transport tizimining transport xizmati ko'rsatishni tashkil etish tizimini yanada takomillashtirish, mulkchilikchining barcha shakllardagi tashuvchilar uchun raqobat muhitini hamda qulay shart-sharoitlarni yaratish, shuningdek, respublikaning transport tranzit salohiyatini oshirish maqsadida yo'lovchi va yuk tashishni yanada rivojlantirish bo'yicha tadbirlar ishlab chiqilgan. Egiluvchan tarifning raqobatda tutgan o'rni. Man hozirgina sizlarga shu to'g'risida man gapirib o'tdim. Narx tarif bu egiluvchan bo'lishi kerak. Ruschada gibki deydi-ku, egiluvchan bo'lishi kerak. Transport turlari doirasida raqobatning shakllari va usullari bozorning iqtisodiy qonunlariga asoslangan bo'lib, transport xizmatlariga bo'lgan talab va taklifni muvozanatlashtiradi. Unda quyidagilar muhim rol o'ynaydi. Birinchidan, muayyan turdagi transport xizmatlarining raqobatbardoshligini ta'minlash. Ikkinchidan, transport bozorida samarali strategiyasini amalga oshirish. Marketing strategiyasi. Hozirgina sizlarga shular to'g'risida gapirib o'tdim, marketingda. İşbilarmonlik va narx navoni boshqarish. Hozir bu to'g'risida ham to'xtab o'tdik. Yangi samarali texnologiyalar va texnikani joriy etish. Mijozlarga transport xizmat ko'rsatish sifatini uzluksiz oshirish. Bu hozir sanab o'tgan hamma yo'nalishlari bizni O'zbekiston temir yo'llarida o'z o'rnini topgan. Oxirgi 5 yillikni oladigan bo'lsak, juda katta o'zgarish bilan, katta kesim bilan biz juda oldinlab ketdik. Buni yana ham hozirgi kundagi bizni tutayotgan o'rnimiz, bizni qilayotgan, bizni kompaniyamiz boshqaruv raisi tomonidan qilinayotgan ishlar hozir mana birinchi navbatda lokomotivlarni to'ldirish, lokomotivlarni zamon